kimyoviy reaksiya tezligi 7-chi test a modda va n molekula b modda reaksiyala ishtirok etadi va reaksiya mahsulotlari hosil bo'ladi 383 kelvin 383 kelvin birdaniga selsiyga o'tib olamiz 273 ni ayirsam agar bundan bu yerda chiqadi demak 110 yuz temperatura 110 yuz o'n bo'lgan sistemada bosim 3 marta oshirilib harorat 80 gradusga tushirilgan harorat 80 gradusga tushirilsa 30 temperaturaga o'zgargan degan. Xo'p. temperatura koeffitsiyenti 3 ga tengligi berilgan demak 30 bo'lingan o'n uchni darajasida bu bo'ladiki 3 uchni uchinchi darajasi reaksiya tezligi uchni uchinchi darajasi marta kamayishi kerak tezlik nimaga teng bo'ladi v barobar k tezlik konstantasi a ni birinchi darajasi chunki yonidagi koeffitsiyenti bir b ni esa ninchi darajasi yonidagi n ga teng chunki bni ninchi darajasi agar bosim uch marta oshirilsa bosim uch marta oshirilsa a ni konsentratsiyasi ham uch marta oshadi b ni konsentratsiyasi ham uch marta oshadi chunki ikkalasi ham gaz moddalirgi aytilyapti mana g g deb qo'yibdi tagida gaz moddalar bosim oshirilganda konsentratsiyasi ortadi uch marta oshirilsa uch marta ortadi chunki konsentratsiya bu hajm birligidagi modda miqdori bosim oshganda demak gazlar siqilib hajm kamayib hajm birligidagi modda miqdori oshadi demak v ikki bu faqat bosim ortgandagi tezlik deb hisobladim v ikkini k ko'paytirilgan a ni uchinchisi ko'paytirilgan b ni b ko'paytir a a ani uchinchisi emas a ko'paytirilgan uch a ko'paytirilgan uch b ko'paytirilgan uchni inchisi a ko'paytirilgan uchni birinchisi mana shunga teng bo'ladi tezlik ya'ni v ikki shunga teng bo'ladi v uch esa v uch bosim oshirilib temperatura pasaytirilgandan keyingi tezlik temperatura pasaytirilsa mana bu k ni qiymatini o'zgartiradi chunki k bu temperatura ma'lum bir temperaturadagi qiymat v 3 bu nima bo'ladi keyin k 1 taqsim 3 ni 3 uchinchisi bo'ladi ya'ni k o'zgaradi endi bu boshqa k bo'ldi 3 ni 3 uchinchisiga bo'lganimning sababi tezlik temperatura pasaytirilganda kamayadi va tezlik konstantasi ham kamayadi nima uchun tezlik temperatura pasaytirilganda kamayadi desa chunki tezlik konstantasi kamayadi tezlik konstantasi kamayishi hisobiga tezlik kamayadi tezlik konstantasi uchun uchinchi martasi kamayadi va a ko'paytirilgan demak uch bo'ldi b ko'paytirilgan uchni nnchisi bo'ldi ushbu qiymat mana shu chiqadigan qiymat v birga teng bo'lishi kerak v bir bu nima edi v birni qiymati bizaga borku mana k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b ni ninchisi edi ikkalasi bir biriga teng bo'lsa agar ha v uch va v bir mana shu ikkalasi bir biriga teng bo'lsa bular nimaga farq qilyapti nimaga farq qilyapti k bir bor mana bu yerda ham k bir bor o'sha k bor a bor bu yerda ham b bor faqat qarang mana bu yerda ko'paytirilgan uch yo'q va uchni n yo'q va taqsim uchni uchinchisi yo'q demak bular o'zaro qisqarib ketishi kerak mana bu narsaga teng bo'lib qolishi uchun uch ko'paytirilgan uchni ninchisi bo'lganimda uchni uchinchisiga birga teng bo'lsa agar mana shu qiymat o'zgarmaydi ya'ni k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b yana qaytib chiqadi mana bu qiymat agar bular qisqarib ketsa uchni i ko'paytirilgan uch bo'lingan uchni uchinchisi bilan bu nima degani n ikkiga teng bo'lishi kerak degani en ikkiga teng bo'lsa uchni kvadratini uchga ko'paytirsam uchni uchinchisi uchni uchinchisini uchni uchinchisiga bo'lsam bir va birni ko'paytirsam k bir ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b ga yana xuddi o'sha chiqadi k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b bni nnh demak bu yerda n ikkiga teng bo'lishi kerak degan yoki bunaqa qilib ishlasa ham bo'lardi buni ochib chiqish kerak edi mana bu qiymatni uch ko'paytirilgan uchni ninchisi ko'paytirilgan k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b ni ninchisi bo'lingan bo'lingan uchni uchinchisi bu v uch bo'ladigan bo'lsa v bir nimaga teng k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b ni ninchisiga teng qanday qilib ikkalasi teng bo'lishi mumkin mana bu qiymat bilan bu bu qiymat qachonki qisqarib birga teng bo'lsa demak n teng ikki bo'lishi kerak va javob s bo'ladi